anavi chaqirtirgan ekansiz. Tushunmadim. Anavingiz buzilib qolgan ekan-ki, anavingiz to'g'rilash kerak ekan. Tushunmayapman, nima deyapsiz? Yana anavi qila olmadim. Ha, siz santexnikmisiz? Ha, Anavi degan gapni ko'p ishlatar ekansiz, ha? Rakminadan suv kelmayapti. Shuni nima qilsa bo'ladi? anavingizni ochib ko'rsam bilaman-da. Anavi degan gapingiz yomon eshitilar ekan-e. Ha, kiring. Sizga yordam kerak emasmi? Mana bu pastdagi anavini ushlab tursangiz, yordam bersangiz bo'ladi. Ana ushlanganimi? Tushunmadim. Nima qilyapsanlar? Voy, yo'q, dadasi, noto'g'ri tushunmayman. Sizga tushuntirib beraman. Siz noto'g'ri tushunmayman. Biz xotiningiz bilan anavi qilayotgandik. Keyin siz kelib qoldingiz. Voy, nimaga unaqa deysiz? Xotin, seni o'ldiraman. Alo, Eshitaman. uchastkovoy tog'a. Bitta odam xotinni anavi qilyapti.